Tilimizde shunday so'zlar borki, ularning yoshi ming yilliklar bilan o'lchanadi. Asrlar osha ular shakl va ma'no o'zgarishlariga uchragan bo'lishi mumkin. Ammo bizni tariximiz, ildizimiz bilan bog'laydigan asosiy rishtalardan biri mana shu so'zlardir. Shunday so'zlardan biri hozirgi tilimizda ham faol ishlatiladigan xotin so'zi. Xo'sh, bu so'z qaysi davrlardan beri mavjud? Ilgari qanday ma'noni bildirgan? Bugungi suhbatdoshimiz filologiya fanlari nomzodi Abduvohid Hayit bo'ladilar. Assalomu alaykum, Abduvohid aka. BBC dasturiga xush kelibsiz. Abduvohid aka, xotin so'zi eng qadimiy turkiy manbalarda qanday shaklda uchraydi? Assalomu alaykum, Gulsevar. Yaxshi savol. Xotin so'zi juda qadimiy va hozirgi kunimizgacha yashab kelayotgan so'z. Faqat uning qadimgi ko'rinishi biroz boshqacharoq bo'lgan, ya'ni xotun shaklida bo'lgan. Bu so'z eng qadimgi turkiy obidalarda ham ko'p uchraydi. Ya'ni qadimda ham bu so'z faol bo'lgan. Masalan, 8. asr yodgorligi Kultegin yodgorligida ham qotun so'ziga ko'p duch kelamiz. Xususan yodgorlikda Eltarish Xoqonning xotini Elbilga Xatun nomi tilga olinadi. Bir o'rinda Egim Xatun deyiladi. Endi hozirgi tilimizda biz xotin deganda turmushga chiqqan ayol yoki er so'zining ziddi tushunamiz, er xotin deymiz. Turmushga chiqmagan qizlarga nisbatan xotin so'zi ishlatilmaydi. Lekin qadimda xotin so'zi juda ommaviy qo'llanilmagan, balki faqat hukmron oilalarga nisbatan ishlatilgan va ma'no jihatidan ham hozirgiga nisbatan tor unvon ma'nosida ishlatilgan. Bu xotin bu Xoqonning ayoli, Xoqondan keyingi Türk Xoqonliklaridagi ikkinchi unvon. Endi bu xatun so'zi unvon ma'nosida o'sha birinchi, ikkinchi Türk Xoqonliklari davrida sharqiy g'arbiy Türk Xoqonliklari deymiz. O'sha davrlarda barcha Türkiy qavmlar hukmron bo'lgan joylarda ishlatilgan. Endi bu demak qadimgi ma'nosi bu Xoqondan keyingi unvon. Hozirgi tilda malika, shu hokimiyatdagi ikkinchi, birinchi ayol, hukmronning asosiy xotiniga nisbatan ishlatilgan. Endi bu sizning kelib chiqishi etimologiyasiga keladigan bo'lsak, endi ko'pincha bu so'z qadimgi sux tilidagi xotin ayol ma'nosidagi xotin so'zdan kelib chiqqan deyiladi. Lekin menimcha bu fikr bahsli, chunki qatun so'zi qadimda ko'proq o'sha turkiy davlat turkiy hududlarda turkiy xoqonliklarda ko'proq qo'llanilgan. Endi islomdan oldin Buxoroda o'sha g'arbiy Türk xoqonligi yemirilgandan keyin qisqa muddat Buxor hudotlar hukmronlik qilgan. Buxor hudotlari ham aslida Türk xoqonligi davrida o'sha Buxor nima Türk xoqonligiga hududiga kirgan yerlarda, masalan, Türk xoqonlari o'sha viloyatlarda o'zlarini noiblarini tayinlagan, hokimlarini tayinlagan va tudun deb atalgan va ularning xotinlari ham qatun deb atalgan. Buxoro ham xuddi shunday Türk xoqonligi davrida shunday joy bo'lgan. Shuning uchun bir Buxor hudotlari yoki Buxor xudoylar hukmi sux tilli bo'lsa-da, balki menimcha o'sha atun tudun
so'zlari bu turkiy unvonlar saqlanib qolgan ularda. Balki shuning uchundir shu bu so'zning etimologiyasini o'sha ko'pincha suxcha deb talqin etiladi. Endi bu kelajakdagi tadqiqotlar ko'rsatadi. Tilimiz tarixida Mahmud Qoshg'ariyning Divoni lug'ati turk asari juda ham katta muhim o'rin tutadi. Xususan unda xotin so'ziga ham izoh berilgan. Shu haqda batafsilroq ma'lumot berasizmi? Divoni lug'ati turkda darhaqiqat bu xotin so'zi bir necha o'rinda uchraydi. Masalan, bir she'rda ishlatilgan. Bundan tashqari qiziq divoni lug'ati turkda qatun so'zini fe'l shakliga ham duch kelish mumkin. Mana men shu kitobdan ba'zi joylarini belgilab qo'ygandim, suhbatdan oldim. Mana Mahmud Qoshg'ariy qatun so'ziga divonda qanday izoh beradi? Qatun Afrosiyob qizlaridan bo'lganlarning nomi. Maqolda shunday kelgan: Xan ishi bo'lsa, qatun ishi qolur. Ma'nosi xoqonlarning ishi bo'lsa, xotin ishi qoldirilar. Ya'ni bu yerda xoqon birlamchi ekanligi, xoqonning ishi muhimroq ekanligi ta'kidlangan bu maqolda. Bundan tashqari yana divonda bir o'rinda she'rda ham kelgan. Bunda mana turkan qatun tutunga tegur mendin qoshiq ayg'il sizning tabuqchi atnur yangi tabuq. Ya'ni bu yerda ma'nosi malika xotinga mendan maqtov qasida yetkur va xodimingiz yangi xizmat bilan yo'llanadi deb ayt degan ma'noga ega bu. Endi bu yerda turkan qatun degan ibora ham diqqatga sazovor. Bu yerda turkan so'zi malika ma'nosida qo'llanilgan. Endi shu o'rinda eslab o'tish etsa bo'ladi. Biz tarixda ikkita turkan turkiylar tarixida ikkita turkan qatun, turkan xotun shaxslarini nomlarini bilamiz. Bu biri bu o'sha Saljuqiylar davlati hukmronlarini tarixidagi turkan xotun, Saljuqiy hukmronlarining onasi. Ikkinchisi o'sha Anushtigin Xorazm shohlar hukmronligi sulolasidagi o'sha shu oxirgi Xorazm shoh, Muhammad Xorazm shohning onasi turkan xotin nomlarini bilamiz. Endi demak, o'sha bu xotin aytmoqchimanki, demak, qatun malika ma'nosidagi qatun so'zi o'sha qadimgi, eng qadimgi turkiy turk xoqonliklaridan keyin ham, masalan, saljuqiylar, mamluklar, Xorazm shohlar va barcha o'sha turkiy sulolalarda o'sha malika xoqondan keyingi, hukmrondan keyingi ikkinchi ayol sifatida qo'llanib kelingan. Endi hozir men aytdim, divonda bu masalan qatun so'zini fe'l shakli ham uchraydi dedim. Bu mana divonni 3-chi tomida Mahmud Qoshg'ariy bobomiz keltirgan qatuqlandi shaklida keltirilgan. Urag'ut qatuqlandi. Bu yerda xotin xonimlarga o'xshadi deyilyapti. Bu yerda urag'ut ayol ma'nosida.
Endi bu yerda qatuqlandi degan so'z qaysi ma'noda? Ya'ni bu yerda hozirgi tilimizda xotinga aylandi degan ma'noda emas, balki qatun bu malika degan ma'nosi ko'zda tutilgan va o'sha asilzoda ayol asilzodaga aylandi, ayol malikaga aylandi, tenglashdi degan ma'noda. Qatunlandi degan so'z shu ayol bir qaysidir darajadan boshqa yuqoriroq darajaga ko'tarildi degan ma'noda bu fe'l qo'llanilgan. Demak, xotin so'zi keyingi davrlarda qanday o'zgarishlarga uchragan? Endi Mahmud Koshg'ariy davri, Yusuf Xos Hojib davri bu Qoraxoniylar davri, undan keyin Xorazmshohlar, keyin tabiiy Chingiziylar davri boshlanadi. Chingiziylar davri endi bizni tariximizda, tilimizda umuman juda katta o'rin egallaydi, juda uzoq davom etgan davr. Endi qizig'i shundaki, Chingizxon davrida ham qatun so'zi qo'llanilgan. Endi Chingizxondan oldingi uni ota bobolari, ajdodlari tarixi bitilgan muhim bir asar bor. Bu bizgacha Xitoy iyerogliflarida transkripsiyada yetib kelgan bo'lsa-da, lekin o'zi aslida o'sha Chingizxon davrida o'sha Uyg'ur yozuvi deymiz, qadimgi Turk yozuvida, o'sha qadimgi Mug'ul tilida yozilgan, bu Mug'ullarning yashirin tarixi. Aslida endi shunaqa deb nomlangan, Qubilay xon saroyida, Pekinda, bu o'sha yashirin arxivdan chiqqanligi uchun shunday nom berilgan, lekin asarning dastlabki nomlanishi, o'zini nomlanishi Chingizxonning shajarasi bo'lgan bo'lishi kerak. Endi mana shu asarda, endi bu Mo'g'ul tilida, lekin u yerda juda ko'p turkiy o'zakli so'zlar juda ko'p. Qatun so'zi aynan xuddi shu ma'noda, masalan turk xoqonliklarida qanday ishlatilgan bo'lsa, xuddi shu ma'noda Mo'g'ullarda ham ishlatilgan. Chingizxonda ajdodlarida ham ishlatilgan qatun shaklida. Endi xoqon so'zi qan deb tilga olinadi bu asarda. Juda ko'p uchraydi o'sha qonlarning, xoqonlarning, xonlarning nima ayoli, o'sha hokimiyatdagi ikkinchi shaxs, unvon qatun deb tilga olinadi. Endi Chingiziylar hukmron bo'lgan Markaziy Osiyo deymizmi, Jo'chi ulusi yoki Elxoniylar, hamma joyda bu so'z ishlatilgan. Qatun keyinchalik bu o'sha fors tilini ta'sirida boshqa davr o't nima asrlar o'tish jarayonida sekin sekin xotunga, keyinchalik xotinga aylangan. Endi Temuriylar davrida ko'proq endi begim qo'llanilgan. Lekin shu bilan birga, masalan Boburiylar davrida ham, Boburnomada ham bu so'zga duch kelamiz. Demak, Abduvohid aka, xotin so'zi o'tmishda faqat aslzoda ayollarga nisbatan, ya'ni hukmron ayol ma'nosida qo'llanilgan deyapsiz. Unda oddiy ayollarga nisbatan qanday so'z ishlatilgan? Umuman o'tmishda ayol ma'nosidagi sof turkiycha so'zlar ham bo'lganmi? Rahmat Gulsivar bu savol uchun. Bu savol anchadan beri meni qiziqtirib kelgan savol. Shuning uchun men ozgina tayyorgarlik ko'rganman bir paytlar bu savolga. Hozir mana shu ba'zi bir konspektlar ham qilganman. Mana shu mavzuda qutadgʻi bilik mutolaasi jarayonida bu biroz nima deydi? Muhim savol. Chunki
Çin'den ham, mesela hazır biz hatın digende bir indi hazır hatın digende had ilgari gidey o'sha malika xoqonning xotini emas, balki o'sha yuqorida ham aytganimizdek o'sha turmushga chiqqan ayolga nisbatan ishlatamiz. Xo'sh, ilgari xotin so'zi malika degan ma'no bilan band bo'lgan bo'lsa, oddiy odamlar chindan ham qanday, masalan, xotin ma'nosida hozirgi ruscha jina yoki inglizcha wife ma'nolarida qanday so'z ishlatgan degan savol chindan ham qiziqarli. Nahotki shunday so'z bo'lmagan degan bir savol ham paydo bo'lishi mumkin. Endi buni qarangki, o'tmishda mana shu ma'nolarni ifodalaydigan so'z ko'p bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Endi hozirgi tilimizda biz arab tilidan biz o'zlashgan ayol so'zini qo'llaymiz. Ayol so'zini endi agar bunday etimologiyasiga e'tibor beradigan bo'lsa, kelib chiqishiga bu arabcha aula yoki aula fe'lidan yasalgan. Bu fe'l boqmoq, qaramoq, boqmoq kabi ma'nolarni bildiradi. Ya'ni ayol so'zini hozirgi ma'nosi shu qandaydir boqimanda deymizmi, shundayroq. Endi masalan oila deganda, masalan oila ham arabcha so'z, oila ayol so'zi bitta o'zakdan, bitta fe'ldan o'sib chiqqan. Ya'ni o'sha erkak kishini qaramog'idagi boquvchilarini ayol yoki iyol deyilgan, ahli ayol. O'zi aslida bu o'sha ahli ayol, ahli iyol shaklida bir ibora shaklida bo'lgan, keyinchalik o'sha bizga ayol bu, masalan o'sha inglizcha woman yoki o'sha ruscha jenshina ma'nolarida hozir tilimizda o'rnashgan bu so'z. Endi masalan divoni lug'at turkni yoki o'sha qutadi billik umuman qadimgi o'sha eski yodgorliklarimizda o'qiganda biz hozirgi ayol so'zi ma'nosida butunlay boshqa so'zlar qo'llanilganligini ko'ramiz. Divonda Mahmud Koshg'ariy o'rag'ut so'zini keltiradi ayol ma'nosida. O'rag'ut bu o'sha ayol ma'nosida qo'llanilgan. Mana bu yuqorida qatunlandi degan fe'lni izohlaganda ham men o'sha o'rag'utni esladim. Mana o'rag'ut qatunlandi. Ya'ni ayol kishi o'sha malikaga aylandi, malika o'sha asl bir daraja ko'tarildi degan ma'noda. Bundan tashqari yana mana sarag'uchlandi degan fe'lni izohlaganda ham o'rag'ut so'zi keltirilyapti. O'rag'ut sarag'uchlandi. Xotin bosh yopinchiqli bo'ldi yoki bilazuklandi degan verbda ham nima fe'lda ham kelyapti. O'rag'ut bilaguzuk taqdi. Keyin yana bir o'sha ayollar ma'nosida qadimgi turkiyda ishlar so'zi qo'llanilgan. Adashmasam turkchada Usmonli turklari bu so'zni hozir ham qo'llaydi. Ishlar bu ayol ma'nosidagi ikkinchi so'z. Yusuf Xos Hojibni Xutodgi bilik shu ayni o'sha Mahmud Koshg'ori zamonida Qoraxoniylar davrida yaratilgan asar. Yusuf Xos Hojib masalan o'sha Xutodgi bilik asarida bir bobni ayollarga bag'ishlagan bir bob bor. Bu bob evlik nikitik almaqni ayur deb nomlanadi. Buning ma'nosi mana Xutodgi bilik
xotinning qanaqasini olmoqni aytadi. Ya'ni ugdulmuş, uzg'ormishga nasihat qilib ko'rsatyapti. Mana shu joyda ayniqsa o'sha turmushga chiqqan ayol, hozirgi tilimizdagi xotin ma'nosidagi bir qancha so'zlar keltiriladi. Bular birinchisi bu evlilik. Evlilik bu hozirgi turmushga chiqqan ayol ma'nosida ishlatilgan. Yana biri kisi. Kisi ham xuddi shu ma'noda ishlatilgan. Yana biri ichi. Ichi ham turmushga chiqqan xotin. Hozirgi tilimizdagi aynan xotin ma'nosida ishlatilgan. Yana biri tishi. Bu ham turmushga chiqqan ma'nosi xotin ma'nosida ishlatilgan. Endi mana hozir bugungi tilimiz bilan agar o'sha qadimgi turkiy tilimizni solishtiradigan bo'lsang, buni qarangki, o'sha arab tilidan kirgan bir so'z evaziga qancha so'zlarimiz qurbon berilgan. Masalan, urag'ut, urag'utni o'sha o'zlashgan so'zni ishlatish evaziga urag'ut so'zi yo'qotilgan, ishlar so'zi yo'qotilgan. Keyin mana bu o'sha qutazg'ibilikdan keltirganimiz evlilik, kishi, ichi, tishi kabi turmushga chiqqan ayol ma'nosidagi so'zlarimiz afsuski arxaik so'zga umuman yo'qotilgan. Endi mana xotin so'zi bugungi kunga kelib mutlaq o'z ma'nosini yo'qotgan deb aytishimiz qanchalik to'g'ri bo'ladi? Bo'ladi, qisman bo'ladi. Endi xotin ma'nosini qisman degani o'sha qadimda masalan aslzoda ayollarga nisbatan ishlatilgan bo'lsa, endi hozirgi kunda ba'zan to'g'ri, masalan xotin deb ba'zan salbiy ma'noda ham kontekstda ishlatilishi mumkin. Masalan xotinga o'xshama yoki masalan endi masalan ko'p gapirgan nimalar gapirganda shunga o'xshagan bir iboralar ishlatilishi mumkin. Endi so'zlashuv tilida endi umuman olganda xotin so'zi salbiy ma'noga hozir ham salbiy ma'noda ega emas, lekin endi ba'zan o'sha salbiy ma'noda ham joyi kelganda ishlatiladi. Ayol yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Masalan, hozir biz ayollar ma'nosida ko'proq masalan xotin-qizlar deb qo'shma shaklda ham ishlatamiz. Masalan, o'sha turmushga chiqqan va turmushga chiqmagan ayollarni umumiy tarzda, masalan, 8 mart xotin-qizlar bayrami yoki ayollar bayrami deymiz. Shu ibora ham keyinchalik yasalgan. Ikkita qadimgi turkiy so'zni qo'shish yo'li bilan. Menimcha o'sha o'tgan asrlarda masalan jadidlarimizmi kimdir o'sha ayolga bir o'sha bir sinonim so'z sifatida shu butun ayollarni ifodalash uchun ikkita qo'shma so'z orqali sof turkiyda ifodalashga bir harakat bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi asl ma'nosini, ya'ni shu xotin so'zining asl ma'nosini qayta tiklash qanchalik imkonli bugungi kunda? Endi umuman olganda tajribada bor bu narsa ham. Ba'zan o'sha butunlay masalan turklar masalan o'sha Otaturk islohotlaridan keyin turk tilida ba'zi bir eng qadimgi hattoki Usmonlar umuman qo'llanmagan ba'zi qadimgi turkiy so'zlar ham lug'atga olib kirilib hozirgi kunda qaytadan jon berilgan holatlari bor. Masalan bizni tilimizda ham hattoki masalan tuman so'zi juda qadimgi
so'z mana tyumen degan o'sha hozirgi Rossiyadagi joy nomini bilamiz. Hozir mana tuman so'zi shu qadar bir qaytib ketdiki tilimizga, qaytadan jon berildi bu qadimgi turkiy so'zga. Xuddi shunday, masalan, hozir ham agar bir xohish bo'lsa, masalan, o'sha o'rag'ut yoki ishlar yoki mana boshqa turmushga chiqqan xotin ma'nosidagi shu kabi so'zlarni ham qaytadan balki tilga qaytarish mumkindir. Bunga faqat o'sha milliy bir iroda kerakmi, shunaqa nimadir kerak deb o'ylayman. Bunday so'zlarni qayta tiklash, asl ma'nosini qayta tiklash qanchalik muhim bugungi kunda? Kerakmi? Endi bunga o'xshagan narsalar muhim deb o'ylayman, chunki tilimizni saqlash uchun qandaydir immunitet bo'lishi kerak. Endi o'tmishda xuddi mana shu immunitet bo'lmaganligi uchun chetdan kirgan so'zlar istagancha kirib kelaverganligi uchun biz qadimgi mana shunday yo'qotishlarga yo'l qo'yganmiz. Masalan, mana bir ayol, uncha bizni tilimizga munosib kelmagan ayol so'zini evaziga mana hozir biz sanab o'tgan 6 ta so'z qurbon berilgan o'sha tarix davomida. Endi agar ayol so'zi masalan arab tilini o'ziga murojaat qiladigan bo'lsak, arablar masalan ayol so'zini o'sha woman ma'nosida qo'llamaydi. Ular boshqa so'z ishlatadi ayol ma'nosida o'zlari. Yeah, what's up?